Bismillah. Assalomu alaykum, qadrli YouTube'imiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana keyingi zakazimiz mana tayyor bo'ldi. Bunimizni обзор ni qilib beraman. Bunimizni o'rnatdik. Buni Farg'ona Toshloq rayoni shu yerga olib kelib o'rnatdik mana. Akamiz internetdan zakaz qilib, zakaz olib kelib o'rnatdik. O'ta chiroyli chiqqan ishlar mana. 90 ga bu 225 bo'lgan. Bu romlarimiz 130 ga 160 lik romlar bo'lgan. Eshiklarimiz 115 ga 225 lik eshiklar bo'lgan. O'ta chiroyli chiqqan eshiklar. Bu romimizcha kattaroq, lekin 180 ga 160 romlar. Zamorlari o'ta chiroyli sifat bo'lgan mana. Ideal darajada. O'ta chiroyli chiqqan mana. Kimga kerak bo'lsa, xohlagan dizaynda, xohlagan fasonda qilib berishlardan qilib beramiz, xudo xohlasa. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mana o'ta chiroyli chiqqan mana. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilishlari mumkin. Nomerimiz 97 224 22 55. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, vodiy bo'lib olib borib jo'natib beramiz. Hammanglarga ishlarga rivoj. Kanalimiz yangi bo'lsanglar, bitta подписка, bitta layk qo'yinglar. Ishlar rivoji uchun hammanglarga omad. Layk bosganni qo'l dard ko'rmasin. Hammamizga omad, cho'ntagimiz daromad.